Ada, uxlamadingizmi? Yo'q, o'g'lim, ke. Ha? Ada, Ha? man 8da uylandim qo'y. Nima? Uylanaman deyapman. Senga vaqli, o'g'lim, hali. A, bundan oldin so'ra, rozimikin bu? Man erga tegmayman. Ana? Astag'firulloh, man erga tegmayman. I, Aldayapti o'g'lingiz. Nega deymisan? Sevib qolding-ku mani. E, menga qara. Sen menga aytding sevib qoldim deb. I, Man seni sevmayman. Menga qaranglar. Hali uylanishga, sevishishga hali vaqtinglar bor. Undan ko'ra sizlar buvingga borganda kitob o'qib bering degin. Tushundingmi? Ada, Ha? bu qizga bog'chaga borsammi dedim. Bormayman dedi.